Assalomu alaykum aziz do'stlar, qadrli obunachilar. Fermerning kuni kanalining obunachilari. Ko'p video qilmayotdim, syomka qilmayotdim. Mana bugun yana bir kichkina syomka qilishga qaror qildim. Informatsiya berib o'taman. Galstein bug'nojin va buqachalari aralash sotiladi. Bu qatorda imminda mana shu blokda, mana shu blokda 3 oydan tepa. 3 oydan maksimalni 4,5 oylikgacha. 4,5 5 oylikgacha chiqadi kattalari hisobga olsak. Bu yerda buqacha va g'unojinlar. Ko'rib turibsizlar. Narxini obязательно lichkamga qo'yib qo'yaman. Lichkaga, to есть lichkamga nomer yozib qo'yaman. Opisaniyasiga telefon qilib bemalol murojaat qilaverasizlar. Galstein zoti sut направлениясы asosan sut berishga ixtisoslashgan zot. Ya'ni sut tadbirkorligini yo'lga qo'ymoqchi bo'lganlar, пожалуйста, bemalol murojaat qilasizlar. Akalar yana bir bor assalomu alaykum deyman. Bu qatordagi, o'rta qatordagi bular hali qochmagan. Mirada 350 300 kilolik vazndagi g'unojinlar. Katta g'unojinlar. Turishlari sog'lom. Emlangan. Obязательно har bir ta fermani zootexnik fermeri bo'ladi. Ular tomonidan uxod qilinadi bular. Ya'ni bu savollarga bazı bir savollarga bitta qisqa javob bo'ladi bu. Oyliklari shu 8-9 oy orasida. Vazni yana bir bor qaytaraman 300-350 atrofida. 350 dan ham ozgina baland chiqishi mumkin. Narxiga keladigan bo'lsa, opisaniyada qoldiraman. Telefon qilib murojaat qilasizlar. Ya'ni to есть nomerimni ham qoldiraman. Shu akalar, fermerning kuni kanaliga obuna bo'ling, qo'ng'iroqchani bosib, bizdan xabar olib turishni unutmang. Like'lar doim ishlar degan umiddaman. Sog' bo'lasizlar va salom. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aziz do'stlar. Galstein g'unojini so'ragan qadrli obunachilar. Mana sizlar uchun spetsialni syomka qilyapman. Opisaniyaga nomer qoldiraman, telefon qilib aloqaga chiqasizlar. Yaqinda sutdan chiqayotgan buzoqchalarimiz ham bor. Mana uje yaqinda chiqib qoladi bular. Bular slishkom kichkina. Ularga alohida parvarish va e'tibor kerak. Kattamiz o'tirib qopdi anyoqda.